Do'stlar, magazin ochdim. Yaqinda mana buni o'ldirib kerak. Общаться kelyapti ana. Hali yomg'ir ham qo'ydi. Voy бля, do'stlar, buni olmayapti. Hozir olib bo'lganimdan keyin, ko'tarish qiyin ekan, olib berganimdan keyin o'zim videoni qilaman. Do'stlar, mana arang joylashtirib bo'ldim. Yomon og'ir ekan. Dalaga mana buni qo'ydim. Просто mana мороженое anovida xonaga qo'yib ekan. Hammani isib ketardi bu xona, shuning uchun dalaga qo'ydim. Hozir bahor. Endi joylashtirib chiqish qoldi, do'stlar. Joylashtirib chiqish qoldi. Yo'q, bu avtomatik, aytgancha bu avtomatik olinadi. Avtomatik olinadimi? Narsalar sota olinadi. Avtomatika desam bo'ladi. Xo'sh, endi bularni yerga qo'yamiz, chunki hech kim sotib olmaydi agar qo'yib qo'ysak. Voy бля, Lexusni do'stlar. Mana ishga chiqib joylashtirib bo'ldi, mana joylashtirib bo'ldik. Mana bu yerga 4 qavat qilib joylashtirsa bo'ldi. Endi mevalar joylashish kerak ekan. Mevalar bitta, ikkita. Keyingi videodan sotuvga tushadi bu. Sotuvga tushadi keyingi video. Voy do'stlar, qilichim bormikan? Yana mana bu yopishi oldida. Mana pastga bor ekan. Keyingi videodan bu sotib olinish boshlanadi. Do'stlar, buni o'lishim bo'ldi, короче. Mana keyingi ishga tushadi bular. Мороженое erib qolmasin. Shu мороженое, Coca-Colalarni, мороженое, ikkita мороженое olibman. Hot lunch olibman, hot lunch olibman keyin. Men qo'g'irchoqlarni olibman. Mana endi bularni xolodilnikka joylashtiramiz. Yo, to'ta yeymamini? Buni yemaymiz do'stlar, o'zimiz. Buni o'zimiz yemaymiz. Xolodilnikka sotamiz bular. Xo'sh, mana bular pechenyelarni ham so'qib qo'yaylik. Yaxtaga tursin. Biriktalar yaxtay qo'g'irchoqlar yaxtaga yetmaydi. Ertaga bular ichkariga joylashtiramiz. Ana bularni sotib olaman degani shuni oladi. Qavutlama turgan bo'ladi. Sotib olaman degani shuni sotib oladi. Mana o'tirganlarni ham bor. Har xil chiqqan. Mana ikkita. Do'stlar, sizlarga Ramazon muborak. Ertaga nasib bo'lsa Ramazon. Ramazon muborak bo'lsin sizlarga. Mana o'tirib qo'ydik. Voy бля, do'stlar, yomon qotibdilar. Bunday sotuvchilarni ko'tara olmayapti. Bo'ldi, keyin o'zlari aytsa, o'zim olib beraman bu yukxonamdan. Bo'ldi do'stlar, joylashdi. Joylashdi. Kelaman degan odam olaman oladi. Mana, lekin mayda bo'ldi do'stlar. Mana do'stlar, endi uyga boraylikchi. Qanday chiroyli bo'ldi. Do'stlar, mashinamni buyurtma qilib olsammi? Kim meni mashinam? Ya, mashinam ishxonaga qolib ketibdi-ku. Mayli, kompyuterdan. Alo. Aka, bitta mashina kerak edi. Срочно ertalab yetkazib bering. Mayli. Bo'ldi, do'stlar, ertalab yetkazib berar ekan. Ungacha uxlaymiz, ketdik. Свет qolib ketibdi. Свет o'chmay qolib ketibdi. Xayr. Ertalab bo'pti. Yo, yo, yo. Ketdimi, ketdimi men anavi. Nima edi bu? Meni mashinam qani? Men traktor nima odamki? Ya. Ya, do'stlar, meni yana ruhladida. Voy, men traktor tug'madim. Qani, qo'yaylikchi. Men traktor tug'madim lekin. Nimaga qo'ya qo'yaylik endi? Iloji yo'q endi. Endi logo qanday qo'yaman, va бля. Do'stlar, men yomon ruhlabdi, va бля. Yomon ruhlabdi, lekin men yo'q, bu yerdan joy nima qilgan bilaman, mana. Yomon ruhlabdi lekin. Hozir yomg'ir to'xtaydi. Do'stlar, yomg'ir to'xtadi. Блядь, men qanday ayron qildim? Qanday buni qildim va? Endi yo'q qildim, qanday qildim? Buni xati yo'qmi? Bilardir. O'tiraylikchi. Bilar uxlabdi va bilar do'stlar. Traktorda haydab bo'lmaydi, men haydab. Ertaga o'sha kompaniyaga boraman. Telefon kelyapti. Alo. Aka. Sizni mebel emas edi-ku. Kimniki? Meniki kelmadi hali. Aka, ertaga boradi, bugun kelmaydi. Sizniki yo'lga, shaharga. Qo'y, yo, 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 do'stlar, u meniki emas ekan. Voy, бля, endi uni shop qo'y. Endi buni puzini sop qo'y, tez joyiga sop qo'y, bolam. Shaharga boramizmi? Shu yomon osib ketaydi, shaharga borish kerak. Bo'l, ketdik. Moshin kelsin ekan, shaharga boramiz. Qani, endi ertalab kutamiz. Alo. Ya, xabar yozgan. Ertalab bo'lmaydi, bugun hozir bo'ladi. Kutib o'tiring debdi. Berma. O'tiramiz. Jigarlar, shu joyga video tugadi. Keyingi videoga shaharga borib kelamiz. Bir aynalgani shu joyga. Hali bugun moshin kelmagan, ertalab tugdi. Endi ertalabgacha kutolmayman, video tugadi do'stlar. Jigarlar, podpiski, obuna, follow, like, comment. Mayli, 19 ta obuna bo'pti, 20 ta bo'lmabdi. Endi 29 ta obunachi bo'lsa, keyingi video chiqadi. Qilib bera olasizlar, ishonaman men sizlarga. Davay do'stlar. Video.